Barchaga salom bo'ladi. Sizlar bilan oxiri. Ya'ni kompot bugungi xush kelibsizlar. Men bugun bu, ya'ni menajerman. Xullas, qanaqasi menajersan? Men bu almazlar yo'q. Sen menajersan-ku shunchaki. Hozir bular telefon jirillayaptimi? iPhone qolsa iPhone degan. Alo, alo, men. Alo, kompot tushunmadim. Sen qachon qarzingni to'laysan? Yer sog'lig'ini va yo'q, albatta uyingni ham. Ey, men ertaga to'layman, ertaga to'layman. Seni puling yo'q-ku. Uyingga bo'lgani bitta kassani cholib olgansan. Ko'ramiz. Ertaga to'layman, bo'ldi, qo'ydim. To'xta. Bugun to'laysan. Xo'p, bo'ldi, qo'ydim. Yer solig'i juda. Ey!